Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlarimiz. Mayvoy avtosalonimizdagi assortimentni tanishtirib o'tib ketaman. Qani ketdi. Smart, yes, smart, yes, smart, yes, smart. Yes, smart, ya mu'azzib dallali. Shuf bi'aynak va arham hali. Do'konga ham kirib keldik. Mashinalarni tanishtirib o'tib ketaman. Range Rover Autobiography Long, BMW X5 restylinglovi. Xo'p, mana yana bitta Range Rover Long Autobiography 293 ming qilib beramiz. Gelandewagen 7 Carbon 77 ZTR Carbondan buni 360 ming qilib beramiz. E-Class 603S 800 tot kuchi buni 100 ming qilib beramiz. Gelandewagen China Blue narxi 290 ming. Xo'p, Genesis G90 maksimal komplektatsiyada buni 140 ming. S-Class 580 Maybach 260 ming, Range Rover bu ham 293 ming, BMW X7 158 ming. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilinglar, chiroyli zo'r narxlarda qilib beramiz. Hammalarni Mayvay avtosalonida kutib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.